Bir akamız uyini eşigini bir lo'li taqillatibdi. Xotin kishiga. Shu eshigini ochishi bilan rolga ham tushar-ekanda, o'zidan o'zi esnab ketib, boshqa qilib, siz og'irlashib ketibsiz, men sizga bir fol ochib qo'yishim kerak. Keyin uyiga olib kiribdi, o'tqizib qo'yib, qo'liga 100 ming so'm pul beribdi. Yaqinda to'yingiz bormi debdi. Savol berib turib, o'zidan javob olib, qarang, ha, to'yim bor. Qizimni uzatmoqchiman. Mahallangizdan bittasi so'rab turibdimi debdi. Ha, men shu mahallada shu ko'chadan bittasi so'rab turibdi qizimni. Shunga bermoqchi bo'lib turibmiz maslahatlashib. O'zidan javob chiqyapti. Yo, shunga bermang debdi. Qizingiz agar shunga bersangiz qaytib keladi. Endi qizimni kimga bersam yaxshi bo'ladi deb. Shunchalik ham bo'ladimi odam ilmsizlik. Odamni